Xayrli kech janobi sizlar bilan. Bugun ona va bola munosabatlari bilan, qiz va ona munosabatlari haqida gaplashamiz. Demak, 4-chi vlog, 4-chi video. Biz hali ham Baku shahridamiz. Bugun biz sizlar bilan kelishgan holda o'zini sevish mavzusi haqida ozgina suhbat qurmoqchimiz. Albatta, o'zini sevish deganda biz birinchi o'rinda sovg'alarga va ajoyib gullarga diqqatimizni qaratishimiz mumkin. Hozir bizni ko'chamiz bo'yida Ozarbayjonning eng go'zal gullaridan do'kon ko'rinib qoldi. Kiramizmi? Okay. Davayte. Biz sovg'alarga ochilishimiz uchun albatta bizni juda ham ko'p gullar do'konlarga kirishni o'rganishimiz kerak va ularga nazar solishimizni va bu narsalarga biz qabul qilishni va loyiqligimizni ham o'rganishimiz kerak. Va video oldi. Agar hozir sizni kayfiyatingiz yo'q, kimdir xafa qilib, yoki onangiz bilan urushgansiz, yoki yigitingiz bilan urushib qoldingizmi? Karmoningizga qarang. Agar ortiqcha pulingiz bo'lsa, qiymat qanday bo'lishdan qat'iy nazar, kichik bo'lsa-da o'zingizga nimanidir sovg'a qiling, hadya qiling. Bilamiz, qizlar ayollar uchun bu eng yaxshi antistress, bu shopping va o'z-o'ziga nimanidir sovg'a qilish hisoblanadi. Hozir biz bu yerda juda ham ajoyib qandillar bor ekan. Bu yerda shamlar bor ekan hozir. Men juda ham shamlarni yaxshi ko'raman. Pastroq gapirishim kerak. Ha, pastroq gapirar ekanman. Pastroq shunaqa deyapti. Imam bu qizil atirgullar, yuzaklar. Assalomu alaykum. Hop. Bu ne kadar? Güllerden künge bakar. Bizga har xil o'zini belgilari bor. Kunga boqar bu baraka belgisidir. Ya'ni pullar va sizni uyingizga agar baraka yog'ilib kelmoqchi kelishni xohlasangiz, siz kunga boqar gulidan foydalanishingiz mumkin. Agar sizda to'kin sochinlik yoki sizni uyingizda kasallar bo'lsa, siz xuddi shunday moychechak gullaridan uyingizga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Bu ham ajoyib belgidir. Moychechak gullari uyimizda bo'lganida bizni uyimizdagi har xil xastaliklar, kasalliklar poklanishiga juda ham katta yordam beradi. Atirgul esa bu cheksiz baxt va sizni eng go'zal kelajakka va baxtga chorlaydi. Atirgullar ayniqsa qizil prezident atirgullari deb nomlanadi. Bu atirgullar bizga juda ham ajoyib kayfiyatni va kayfiyatimizni juda go'zal ko'taradi. Hozir bir chiroyli guldastani tayyorlashmoqda. Men esa pul olib kelgani ketdim. Hammasi tabiiy. O'zini sevish, o'zini hurmat qilish, o'zini kechirish yoki qabul qilish har doim bu o'zingizga bo'lgan munosabatingiz orqali atrofdagilarga ham shuni ko'rsatib bera olasiz. Siz o'zingizni qay darajada hurmat qilib, qilgan xatolaringizni kechira bila olsangiz yoki o'zingizga hech qanday sababsizlarda shunchaki ketayotgan yo'lingizda mana shunday gullarni sovg'a qilishga yetsangiz, bu insonni o'zini yaxshi ko'rishga bo'lgan qadamdagi yo'l hisoblanadi. Albatta, siz avvalambor bu jihatda sizda muammoli yoki siz o'zingizni qabul qila olmaganingizda hech qachon siz gul do'koniga kirib o'zingiz uchun gul sotib ololmaysiz, chunki sizni fikrlaringiz yoki o'tmishda yoki kelajakda bo'ladi. Yoki bo'lmasam bu gul men olsam uni gulni o'rniga uyga ro'zg'or oli yoki bo'lmasam loyiq emasman. Men bunday go'zal gullarga loyiq emasman. Meni turmush o'rtog'im gullar sovg'a qilmaydi. Xuddi shunday tasdiqlar bilan siz o'zingizni hayotingizga gullarni va sovg'alarni ham torta olmasligingiz mumkin. Shuning uchun qadam va qadam o'zingizga deylik bir haftalik qandaydir ish rejasini yozing yoki bo'lmasam 10 kun ichida siz albatta salonga boring. Yana shu borada juda ham ajoyib texnika kelib qoldi sovg'alarga ochilish haqida. Siz o'zingizga sovg'alar daftarini tuting va juda ham go'zal korobka oling, ya'ni qutucha. Qutuchangiz
pushti rangda bo'lishi shart. Uni bantik bilan o'raymiz va buni ichiga bloknot olamiz. Bloknotni ichiga har kuni siz ertalab tongda nimalar sovg'alar olmoqchisiz, xuddi shu sovg'alar ro'yxatini 21 kun davomida yozib borasiz. Va 21 kundan so'ng 21 kundan so'ng tekshirib ko'ring, sizda qanday sovg'alar hayotingizga kirib kelgan? Chunki biz sovg'alarga xayolimizda, diqqatimizda, fikrimizda sovg'alar haqida o'ylamasligimiz mumkin. Darsha biz orzu qilib ko'p mijozlarim borda, yo'q, meni aqlimga sig'maydi. Tasavvur ham qila olmayman bu bunday demak sovg'ani o'zimga deb juda ham hayron bo'ladilar. Demak biz albatta birinchi bor bu narsalarni ro'yxatini tuzib chiqishimiz kerak. Bu esa mo'jizaviy qutining ichidagi sizning sovg'alaringiz bo'ladi. Bugungi vlogimiz shu yergacha. Agar sizga video va bugungi biz bergan amaliyotlar yoqqan bo'lsa, albatta kommentariyaga super so'zini yozib qoldirishni unutmang. Sovg'alarga ochilamiz, texnikasini bajaring va Gavhar Azimova rasmiy kanaliga obuna bo'ling. Telegram kanalimizda sizlarga yana biz ajoyib e'lonlar va o'zimizni texnikalarimizni berib boramiz. Bu esa reklama time edi. Bizni kuzatishda davom eting. Yangi vloglarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bakudan salom.